Assalomu alaykum. Efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabarlar haqida qisqacha. Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati O'zbekistonning ayrim hududlarida kuzatilayotgan tabiiy gazdan uzilishlar haqida ma'lumot berdi. Mamlakatimizda COVID-19 bilan bog'liq vaziyat qanday? Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tezkor shtabi faoliyati. İçimlik suvi iste'molga yaroqlimi? Bugun Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston energetika vazirligi mutasaddilari ishtirokida brifing bo'lib o'tdi. Unda respublikamiz hududlarida elektr energiyasi ta'minot bilan bog'liq holat, avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalari faoliyati yuzasidan batafsil ma'lumotlar taqdim etildi. Bugun soat 9:30 holatiga ko'ra respublikamizda elektr energiyasi ta'minoti 70% tiklandi. Bundan birinchi navbatda aholi iste'molchilari va ijtimoiy soha obyektlari elektr energiyasi bilan ta'minlandi. Shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, yuzaga kelgan nosozliklar sababli mamlakatimizdagi mavjud gaz qazib olish konlari va uni qayta ishlar zavodlarida texnologik jarayonlarning buzilish holatlari kuzatilmoqda. Bu esa o'z navbatida gaz ishlab chiqarish hajmining kamayishiga olib kelmoqda. Shu sababli issiqlik elektr stansiyalarida gaz bosimining kamayishi mavjud va bu elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Iste'molchilarni elektr energiyasi bilan barqaror ta'minlash maqsadida ishlab chiqarilayotgan tabiiy gaz to'liq hajmda issiqlik elektr stansiyalari, ijtimoiy soha obyektlari va aholi iste'molchilarga yo'naltiriladi. Shu munosabat bilan bugundan boshlab avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor stansiyalari faoliyatiga vaqtinchalik cheklovlar kiritiladi. Shu bilan birgalikda boshqa ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lmagan yuridik iste'molchilarga ham tabiiy gaz yetkazib berish vaqtincha to'xtatiladi. Hurmatli iste'molchilar, ushbu amalga oshirilayotgan chora-tadbirlardan asosiy maqsad birinchi navbatda aholi xonadonlarini energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash hisoblanadi. Vaziyatni to'g'ri baholab, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmat. Ma'lumotlarga ko'ra, Toshkent shahrida turar joy binolari va xonadonlarni elektr energiyasi bilan ta'minlash 100% to'liq tiklandi. Bugun ertalab soat 5:00 dan boshlab poytaxt aholisi uchun eng qulay transport vositalaridan biriga aylangan Toshkent metropoliteni belgilangan jadval asosida yo'lovchilarni manzilga yetkazishni boshladi. Shuningdek, ayni paytda O'zbekistonning barcha temir yo'l vokzallarida elektr ta'minoti to'liq tiklandi. Bugun ertalab soat 7:00 dan boshlab barcha yo'lovchi poyezdlar jadval bo'yicha qatnay boshladi. Ayni paytda O'zbekistonning barcha temir yo'l vokzallarida elektr ta'minoti to'liq tiklandi va yo'lovchi poyezdlari bugundan boshlab jadval bo'yicha harakatlanmoqda. Qo'shimcha ma'lumotni 1005 qisqa telefon raqami, joylardagi temir yo'l kassalari hamda ma'lumotlar byurosidan bilib olishingiz mumkin. Ma'lumki, 25 yanvar kuni elektr ta'minotida uzoq davom etgan uzilishlar sababli O'zbek neft gaz aksiyadorlik jamiyatiga qarashli Gazli, Shortan va Muborak neft gaz qazib olish boshqarmasiga qarashli 64 ta konning ishi vaqtincha to'xtatilgan edi. Bu esa o'z navbatida O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati, Magistral gaz quvurlari va Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati mahalliy tarmoqlarda bosimning pasayishiga ta'sir ko'rsatdi. Bugun aholi e'tirozlariga sabab bo'layotgan yana bir masala bu tabiiy gaz bosimining pasayib ketishi bo'ldi. Kechagi holatdan so'ng ko'pgina xonadonlarda zangori olovning alangasi susayib qoldi. Hudud gaz poytaxt aksiyadorlik jamiyatida o'rnatilgan call markazi va dispetcherlik xizmati aholining qo'ng'iroqlariga tinmay javob berishayotganligining guvohiga aylandik. Hudud gaz poytaxt aksiyadorlik jamiyati bosimni tiklash va iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib berish bo'yicha zarur choralar ko'rilayotganini ma'lum qildi. Ayni paytda Farg'ona vodiysi, Surxondaryo, Toshkent viloyatlari bir qator tumanlari hamda Toshkent shahri tabiiy gaz yetkazib berishda bosimning pasayishi yoki uning yo'qligi kuzatilmoqda. Shu munosabat bilan hudud gaz ta'minot aja bosimni tiklash maqsadida va iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib berish bo'yicha barcha zarur choralar
ko'rilayotganligini ma'lum qilamiz. Undan tashqari hozirgi paytda avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalari hamda ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lmagan ulgurji iste'molchilar barchasi gaz tarmog'idan vaqtinchalik o'chirilmoqda. Hozirgi vaqtda yetishmasligi yoki uni yetkazib berish paytida bosim pasaygan manzillarda gaz ishlatadigan barcha jihozlarni o'chirib qo'yishi ham va binolarda gaz hidi yo'qligini tekshirishlarini so'rab qolardik. Birinchi navbatda iste'molchilarimizga, aholi iste'molchilarimizga gazni bir me'yorda yetkazib berish ta'minlash choralarini ko'ramiz. Soha mutaxassislari bunday vaziyatda aniqroq gaz yetishmasligi yoki uni yetkazib berish paytida bosim pasaygan manzillarda gaz ishlatadigan barcha jihozlarni o'chirib qo'yish va binolarda gaz hidi yo'qligini tekshirish kerakligini ta'kidlashmoqda. Zarurat tug'ilganda 1104 call markaziga yoki 104 dispetcherlik xizmatiga qo'ng'iroq qilish maqsadga muvofiqdir. Dasturimiz davom etadi. Toshkent shahrida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan hodisalarni oldini olish va oqibatlarini bartaraf etish maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirligi Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan tezkor shtab tashkil qilingan. Ushbu shtab tunu kun aholiga xizmat qilmoqda. Hozirgi lavha tezkor shtabdan tayyorlangan. Respublikamizda elektr energiyasining uzilishi bilan bog'liq vaziyat poytaxtimizda ham bir qator muammolarni keltirib chiqardi. Liftlarning to'xtab qolishi, metro vagonlarida aholining qolib ketishi bilan bog'liq holat Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari jonbozligida bartaraf etildi. Shunday bo'lsa-da, bugun ham Toshkent shahar Favqulodda vaziyatlar boshqarmasida tezkor shtab o'z faoliyatini davom ettirdi. Ma'lum bo'lishicha, boshqarmada doimiy faoliyat yurituvchi va vaqtinchalik tashkil qilingan shtab ishlab turibdi. Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasining tezkor boshqaruv markazidamiz hozir. Mutasaddi tashkilotlar tomonidan tuzilgan ishchi guruh a'zolariga kelib tushayotgan qo'ng'iroqlar, jumladan o'sha qisqa 101 1050 qisqa raqamlarimizga aholimiz tomonidan bir qator qo'ng'iroqlar bo'ldi. Kechagi holat bo'yicha oladigan bo'lsak, demak 2000 dan ortiq qo'ng'iroqlarni qabul qilishga to'g'ri keldi. Bu shtabdan tashqari ham, demak, favqulodda vaziyatlar boshqarmasining tezkor boshqaruv markazida 24 soat davomida kunu tun 1050 qisqa raqamlari 101 qisqa raqamlari bo'yicha qo'ng'iroqlarni qabul qilamiz va yong'in bilan bog'liq bo'ladimi, is gazi bilan bog'liq bo'ladimi, u yoki yuziga kelgan boshqa turdagi favqulodda vaziyat bilan bog'liq bo'ladimi, bartaraf qilish uchun jangovar qutqaruv texnikalarimiz va yong'in qutqaruv texnikalarimizni jalb etamiz. Mana bu xonada esa vaqtinchalik tezkor shtab joylashgan bo'lib, tunu kun aholi murojaatlarini qabul qilmoqda. Bu ishchi guruhimizda kommunal soha vakillari, ichki ishlar, milliy gvardiya, prokuratura, sog'liqni saqlash hokimiyat fuqarolarga xizmat ko'rsatishi kerak bo'lgan barcha soha vakillari jalb qilingan. Shu kunning yarmigacha hozir fuqarolarimizdan 500 dan ortiq murojaat bo'lgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ayni paytda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan holatlardan aholini ogoh qilish maqsadida mobil qurilmalarga SMS xabarlar ham yubormoqda. Endi e'tiboringizni mamlakatimizdagi koronavirus bilan bog'liq vaziyatga qaratamiz. Kecha respublikamiz hududida yana 1174 nafardan ziyod kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Kasallanganlarning 139 nafari Toshkent viloyatida, 482 nafari Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasidan aniqlangan. 25 yanvar holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 217360 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 206727 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi 95% ni ko'rsatmoqda. Kecha Toshkent viloyatida 257 nafar, Toshkent shahrida 366 nafar bemor tuzalgan. Shuningdek, 4 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 1549 nafarga yetdi. Mamlakatimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish jarayoni xalqimiz hayoti uchun eng muhim va dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Muxbirimiz COVID-19 ga qarshi vaksinatsiya jarayonlari haqida lavha tayyorlagan. Hozir shu haqda. Bektemir tumani markaziy ko'p tarmoqli poliklinikasi 66148 ta aholiga xizmat ko'rsatadi. Bu yerga o'z xohishi bilan vaksina olishga kelayotganlar anchagina. Hozirga qadar 34959 ta odam koronavirusga qarshi emlangan. Ular o'rtasida booster doza bilan emlanganlar soni esa 181 ta. Bundan tashqari poliklinikada 5 ta mobil brigada tashkil etilgan. Shifokor va hamshiralar imkoniyati cheklangan yoki yoshi ulug' aholining uylariga borgan holda emlash ishlarini olib borishmoqda. Bugun esa Bektemir tumani da bir necha yildan buyon istiqomat qilib kelayotgan Lazar Yugay va Tatyana Kimlar Sputnik Light vaksinasini qabul qilishdi.
O'tgan yili COVID infeksiyasiga chalinganman. Avvaliga ishtaham yo'qolib, holsizlik boshlandi. Shundan so'ng tez yordamga qo'ng'iroq qilganmiz. Shifokorlar kasalxonaga yotish kerakligini aytishgan. Biz koronavirusni yengil formasiga chalinganmiz, chunki vaksinaning ikkita bosqichini qabul qilgandik. COVID-19'ga qarshi vaksinalar sinov va mavjud profilaktika choralari bilan birgalikda pandemiyani nazorat ostiga olishga yordam beradigan muhim vositaga aylandi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Yana efirda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.